assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugungi amaliy mashg'ulotimiz mavzusi biologiya fanini o'qitishda didaktik o'yin texnologiyasi va muammoli ta'lim texnologiyasini qo'llash amaliy mashg'ulotning maqsadi biologiya fanini o'qitishda zamonaviy ta'lim texnologiyalari didaktik o'yin texnologiyalari va muammoli ta'lim texnologiyalaridan dars jarayonida qo'llash ko'nikmalarini rivojlantirish bajarishi lozim bo'lgan ishlar didaktik o'yin texnologiyalari va metodlariga oid o'quv topshiriqlar tuzish muammoli ta'lim texnologiyalari va metodlariga oid o'quv va topshiriqlarni tuzish bajarilgan ishlar yuzasidan taqdimotlar tayyorlash va taqdim etish didaktik o'yin texnologiyalari ta'lim jarayonida didaktik o'yin texnologiyalari didaktik o'yinla dars shaklida qo'llaniladi ushbu darslarda o'quvchilarning bilim olish jarayoni o'yin faoliyati bilan uyg'unlashtiriladi shu sababli o'quvchilar bilim olish jarayoni <coughs> faoliyatini o'yin faoliyati bilan uyg'unlashtirishdga uyg'unlashtirgan darslar didaktik o'yinli darslar deb ataladi didaktik o'yinlar turlari syujetli rol o'yinlar ijodiy o'yinlar ishbilarmonlar o'yini konferensiya va o'yin mashqlari o'yin mashqlari o'yin mashqlari uchun televideniya orqali muntazam berib borilayotgan o'quvchi yoshlarning eng qiziq mashg'ulotlariga aylangan o'yinlarni andoza qilib olish maqsadga muvofiqdir bunday o'yinlar jumlasiga zakovat zinama zina kim millioner bo'lishni xohlaydi kabilarni kiritish mumkin mazkur o'yinlarda o'quvchilar avvalo o'z bilimlarini sinab ko'radilar va yana ularning ko'plarida shu o'yinlar ishtirokchisi bo'lish istagi vujudga kelishi tabiiy o'yin mashqlariga yana so'z ichida so'z o'yini bingo o'yini o'rgimchak to'ri o'yini men topdim o'yini domino o'yini soat o'yini davom ettiring o'yini zanjir o'yini kim chaqqon o'yinini ham kiritishimiz mumkin didaktik o'yin darslari qiziqarli tashkil etiladi va o'quvchilarning darsga fanga bo'lgan qiziqishlarini yanada orttirib boradi zanjir o'yini nukleen kislotalar o'rtaga asosiy tushuncha beriladi va demak nukleen kislotalarga xos bo'lgan tushunchalarni bitta o'quvchi demak boshlab beradi qolganlari davom qildirib zanjir sifatida bog'lab borilishi kerak bo'ladi so'z ichida so'z o'yini metabolizm so'zini oladigan bo'lsak ana shu so'z ichida yana bir qancha so'zlar joylashgan va ularni topish kerak bo'ladi yoki ha metabolizm atamasidagi har bitta harf uchun alohida so'zlar topib chiqsak ham mumkin umumiy tushunchalarni aniqlash o'yin metodi umumlashtiruvchi so'z bilan mantiqiy bog'liq bo'lgan so'zlarni aniqlang va tagiga chizing qirq bo'g'im urug' ildizpoya ko'pilik o't buta spora arxigoni urug'kurtak endospermi antividi zigota spora beruvchi va boshqa so'z e, ushbu so'zlar ichidan demak keragini topib siz tagiga chizishingiz zarur bo'ladi tegishli bo'lmagan tushunchalarni ro'yxatdan o'chirish demak ortiqcha bo'lgan ya'ni e, bitta tarmoqqa mavjud bo'lmaganlarni o'chirish zarur bo'ladi masalan laminariya ildiz tallom xromatofor rizoid tuban o'simlik ushbu so'zlar ichidan ortiqchasini siz topishingiz zarur bo'ladi ha yoki yo'q o'yini metodi misol tariqasida hasharotlar sinfi tanasi bo'sh ko'krak qorin bo'lmaganligi bo'lmalariga bo'linganmi hasharotlar o'quvchilar bunda ha yoki yo'q deb javob berishlari kerak bo'ladi nafas olish a'zolari traxeya va o'pka xaltachalari mavjudmi beshik tebratarlar chigirtkalar og'iz apparatlari kemiruvchi tipda tuzilganmi hasharotlarning qon aylanish sistemasi ochiq qon qoni kislorod tashiydi va hokazo shu tartibda davom ettiring uchtalik raqam tuzing o'yin metodi ushbu jadvaldan siz bitta tushunchaga xos bo'lgan uchtasini aniqlashingiz kerak bo'ladi va uchta raqam tuzishingiz kerak bo'ladi yoki uchta raqamni bir biri bilan bog'lash zarur bo'ladi rasmga izoh yozing ushbu rasmda tasvirlangan jarayonni izohlab har bittasini bosqichma bosqich basıç, izchil ravishda yozib chiqishingiz zarur bo'ladi nuqtalar o'rniga tegishli atamalarni yozing va rasmlarni izohlang har bitta rasm uchun demak nuqtalar berilgan va ushbu nuqtalar o'rniga siz izohlarni yozib qoldirishingiz zarur bo'ladi muammoli ta'lim texnologiyasi demak muammoli ta'lim texnologiyasini ahamiyati o'quv materiallarini muammolashtirish o'qituvchilarni bilish faoliyatini faollashtirish muammoli savollar zanjirini tuzish va mantiqiy ketma ketlikda o'quvchilarga namoyon etish o'qituvchining muammoli ta'lim uslublaridan foydalanish ko'nikmasiga ega bo'lishi va ta'lim jarayonini o'yin mehnat faoliyati bilan uyg'unlashtirish analogiya usuli ushbu usul, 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 usul o'qituvchi muammoli savollarni avval o'rgangan o'quv materialiga oid bilimlarni faollashtirish yoki o'quvchilarning hayot tajribalariga asoslanib vujudga keltirishi mumkin jumladan yettinchi sinfda bir hujayralar tipi xifchinlar sinfi mavzularni o'rganishdan avval o'quvchilarning soxta oyoqlar sinfi yuzasidan o'zlashtirgan bilimlarini faollashtirish maqsadida muammoli vaziyatlar vujudga keltirish ki, tavsiya etiladi ushbu usuldan har bir mavzuning avvalgi mavzuga bog'liq masalalarni hal etishda foydalanish mumkin tahlil va sintez usuli ushbu usulda o'quvchilar biologik obyektlarni olimlar tomonidan o'tkazilgan tajribada asos asosida o'rganadi va xulosa yasaydilar jumladan lishayniklar mavzusi o'rganilayotgan jarayonda o'qituvchi olimlar tomonidan o'tkazilgan tajribani bayon etish so'ngra shu asosda muammoli vaziyatlarni vujudga keltirish talab etiladi lishayniklar dastlab olimlar bitta organizm deb qabul qilishgan va yo'sin bo'limiga mansub deb hisoblashgan 1867 ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yil rus biolog olimi faminsin va baroneskiy lishayniklarni tanasida yashil suotlar bo'lib bu u oddiy bo'linish yo'li bilan ko'payishi sporalar orqali tarqalishini aniqlagan demak ksanoriya mustaqil hayot kechiruvchi suoti ekan lishayniklar qanday organizmlar ularni qaysi bo'limlarga kiritish mumkin o'quvchilar ushbu muammoli savol yuzasidan o'z fikr mulohazalarini bildiradilar muammoli vaziyat bundan ikkinchi muammoli vaziyat soxta oyoqlar sinfi mavzusini o'qitishda quyidagi tajribani bayon etish maqsadiga muvofiq ikkita kolbani demak birinchisiga buloq suvi ikkinchisiga qaynatilgan suv quyiladi va suyuqlik teng miqdorda solinadi oradan bir hafta o'tgach buloq suvida amobalar ko'payganligini ikkinchi kolbada esa ular nobud bo'lganligini aniqlandi ushbu tajribani mohiyatini tushuntiring keyingi muammoli vaziyat nima uchun qush tuxumi, tuxum po'chog'i <coughs> yoriqlaridan kirgan havo bilan nafas olishga qaramasdan embrional rivojlanishning muayyan bosqichida jabra yoriqlari vujudga keladi kir yuvgan yoki o'tin yorgan kishi qo'lini ko'p ishlatishga to'g'ri keladi bu holatda nima uchun yelkada charchoq seziladi nima uchun shifokor qabuliga kelgan bemorlar o'naqa yoki chapaqay ekanligini bilish lozim yuqorida berilgan muammoli vaziyat topshiriqlarini yeching e'tiboringiz uchun rahmat